Good day, dear pupils. Welcome to my next lesson. How do you feel yourself? I think everything is okay. Now we have the next class. The topic is, we have the next unit, 6, International Relationship, and Lesson 2A, Youth Organization in Uzbekistan. Let me introduce the brief contents of the lesson. Today we have the several activities related to the topic. In our first step, you have to match the organizations with their duties, and you should categorize the words into the following parts of the speech, and as a self-study, you should write answer to the question and compare with your partner's answer. What are the advantages and disadvantages of making a plan for your future in advance? Now we have activity 1, and the task is match the organizations with their duties. First, here we have YLDP, it means Young Leaders Development Project. Second, YIC, it means Youth Initiative Center. And the last one, Voice of the Future. Look, here we have the definition, and as you can remember, you have to match the answer. A1. Frequently organizes youth forums, trainings, camps and video conferences, workshop and trainings in various directions. Could you find the answer? Exactly, the answer is YIC, it means Youth Initiatives Center. Next one. B1. Providing the new generation of leaders with the necessary tools to achieve their intellectual, social, and spiritual potential as individual and responsible citizens. The answer is, I'll give you some seconds. 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. And the answer is YLDP. The abbreviation stands for Young Leaders Development Projects. And the last one, C1. The purpose is widening the circle of purposeful young people ready to offer relevant ideas for developing education system, arranging leisure and overall advancement of new generations, working out different projects and direct participation in their realization. The answer is Voice of the Future. Have you matched the answers? Excellent. And we have the next activity, activity number 2. The task is, you have to categorize the words into the following parts of speech. Look, here we have several words in our screen. First, benefit, experience, motivate, support, sought, willpower, and rush. Acquire, principles, obtain, inspire, exchange, realize, and the last word is goal. As you can remember, the task is you have to categorize the words into the following parts of the speech. Now we are going to learn the meaning of the words and parts of the speech. Benefit. It's a noun, and the meaning of the word is an advantage or profit gained from the something.
enjoy the benefits of being a member. This is the meaning of the word benefit. Next word, experience. It's also a noun and the meaning is practical contact with and observation of facts or events. And here we have the example of the using of the word experience. He had learned his lesson by painful experience. Motivate. It is a verb. Provide someone with a reason for doing something. He was primarily motivated by the desire for profit. Next word, support. It is a verb and the meaning is bear all part of the weight of, hold up. The dome was supported by 100 white columns. Next word, salt. It's also a noun, an idea or opinion produced by thinking or occurring suddenly in the mind. Maggie had a sudden salt. Next word, willpower. It is noun and the meaning of the word is control exerted to do something or restrain impulses. Most of our bad habits are due to laziness or lack of willpower. Rush. It is a verb and the meaning is move with urgent haste. Oliver rushed after her. And the next word, acquire. It is a verb, buy or obtain an asset or object for oneself. Here we have the sample of the sentence of using the word acquire. I managed to acquire all the books I needed. Next word, principle. It is noun and the meaning is a fundamental truth or proposition that serves as the foundation for a system of belief or behavior or for a chain of the reasoning. The basic principles of justice. Next word, obtain. It is a verb and the meaning is get, acquire, or secure something. Adequate insurance cover is difficult to obtain. Next word, inspire. It is verb and fill someone with the urge or ability to do or feel something, especially to do something creative. His philosophy inspired a later generation of environmentalists. The next word, exchange. It is noun, an act of giving one thing and receiving another, especially of the same kind, in return. Negotiations should lead to an exchange of land for peace. And we have the last two words. Realize. It is verb, become fully aware of something as a fact, understand clearly. He realized his mistake at once. This is the use of the sentence of the word realize. And finally we have the last word, goal. Now you should pay attention to the meaning of the word goal. It is noun and the object of person's ambition or effort, an aim or desired result. He achieved his goal of becoming King of England. Dear pupils, I think you have learned the meaning of the words and the usage of the words in sentences. You should learn the words with their usage.
Okay, next one. Now, here we have activity number 4. The task is, you should read the text and answer the following questions. Now, let's read the text aloud together. Young Leaders Development Project, YLDP. YLDP is a youth project that aims at supporting young people of Uzbekistan to develop their leadership and interpersonal skills and community involvement. It is established under Uzbekistan Teachers of English Association, UZT. Gathering enthusiastic, active and initiative students, this project has started its activity from February 2014. What makes it different from other youth projects? Promoting the English language learning among students, this project runs its activity in English, meaning that all events and activities are organized through the English medium. YLDP cooperates with ministries of education and different educational institutions in Tashkent. It also has international partners such as U.S. Embassy in Tashkent, Bridge Council Uzbekistan, UNDP and Bridge School of Tashkent. I think you can remember the task, and the task was you have to answer the following questions. First question: when this program was established? Next question: which ministries and educational institutions collaborated with this program? And we have the last question related to the text. Question number 3. What makes it different from other youth projects? You can find all the answers from the text. And I think you have the answers to the questions. Am I right? Excellent. Now, dear pupils, we have the next activity, activity number 5, and the task is, you should read the text and choose the best answer. Here we have multiple choice answers, and we have 3 options. First, A1, dreams, B, world, C, money. Second, A, doctor, B, business, C, big house. Number 3, A, house, B, start, C, restaurant. 4, A1, knowledge, B, prospect, C, girl. And number 5, A, inside, B, outside, and C, above. Now, you have to find the answers according to the meaning of the text. Let's do the activity together. All of this is just the beginning of my... As you can remember, we had 3 answers. And the answer is B. After working for 4 or 5 years, I will have saved a lot of money. I will quit my job and start a... The answer is B. I will buy 3 or 4 shops and run my shops and have another business, such an office or... The answer is C. And anything that have a good... Here we have, the answer is B.
In that way, I will make more money compared with working in the company. Having my own business, I'm going to start my family. I live in a big house which has a garden. Could you predict the answer, pupils? Exactly. The answer is B. Or maybe a pool where my children can play inside my yard, because if my children play outside, it will be a little risky. I just don't want anything bad to happen to my family. Dear pupils, it's time for self-study. You should write the answer to the question and compare with your partner's answer. The question is, what are the advantages and the disadvantages of making a plan for your future in advance? That is the end of our lesson. The lesson is over. Bye. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimizning mavzusi majburiy tebranishlar va texnikada rezonans hodisasi. Daftar kitobingizni olib, mavzuni yozib oling. O'tgan darslarda sizlar bilan bir necha sistemalarning tebranishini o'rgandik. Ya'ni asosan pruzinaga mahkamlangan jism va matematik mayatnikning tebranishlarini kuzatdik. Tebranishlarni o'rganayotgan jarayonda ishqalanishni va qarshilik kuchlari hisobga olinmadi. Matematik mayatnik ipga bog'langan jism bo'lib, uni juda ham kichkina burchakka og'dirib, keyin esa qo'yib yuboramiz. Buni natijasida u muvozanat atrofida bora-bora tebranib harakat qila boshlaydi. Pruzinalik mayatnik esa pruzinaga osilgan yukdan iboratdir. Buni ham muvozanat vaziyatdan chiqarib qo'yib yuborsak, u asta-sekin muvozanat atrofida tebranma harakatga keladi. Lekin biz ideal holat deb hisoblagan holatimizda ishqalanish va havoning qarshilik kuchlarini hisobga olmadik. Lekin hayotda esa hech qachon ishqalanish va qarshilik kuchlarini yo'q qila olmaymiz. Bu tebranishlar bir muncha vaqt davom etadi va borib-borib so'nadi. Agar ularni grafik tarzda ifodalaydigan bo'lsak, ekrandagi manzarani hosil qilishimiz mumkin ekan. Masalan, olaylik yukni o'rniga qumli xaltachani o'rnatamiz. Qumli xaltachani tegidan ozginigina teshik ochaylik va u tebranma harakat qilayotganda bir varaq qog'ozni uni tegidan bir tekis harakatlantirsak, qumning sochilish izlari xuddi mana shu manzaradagi bo'lar ekan. Birinchi grafikda bu havodagi tebranishlar ko'rsatilgan. Havoning qarshilik kuchi bir muncha kichkinaroq bo'lganligi uchun tebranishlar sal uzoqroq davom etadi, lekin qarshilik kuchlarini hisobiga energiya ichki energiyaga aylanadi va bora-bora tebranishlar so'nadi. Sonuvchi tebranishlar esa garmonik tebranishlar bo'la olmaydi. Ikkinchi grafikni ko'radigan bo'lsak, suvda deb yozilgan. Demak, agar tebranuvchi sistemani biz suvga tushiradigan bo'lsak, u holda tebranma harakat yana ham tezroq so'nar ekan. Chunki havoning qarshiligiga nisbatan suvning qarshiligi eng katta qiymatiga, ya'ni kattaroq qiymatiga ega ekan. Qarshiliklar qanchalar katta bo'lsa, tebranma harakatlar shunchalar tez so'nib boradi. Biz hayotda so'nuvchi tebranishlardan deyarli foydalana olmaymiz. Masalan, olaylik, arg'imchoq uchayotgan bolaga yordam berish uchun arg'imchoqni biroz orqaga tortamiz va qo'yib yuboramiz. Arg'imchoqni agar boshqa tegmasak, u tebranib-tebranib, borib-borib to'xtaydi. Bu esa so'nuvchi tebranish deyiladi. Fanda so'nuvchi tebranishlar erkin tebranishlar ham deb ataladi. Bunday atalishiga sabab tebranma harakat o'zining ichki kuchlari, ya'ni muvozanat vaziyatiga qaytaruvchi kuchlar hosil qilganligi uchun erkin tebranma harakat qila boshlaydi. Biz amalda esa texnikada va turmushda majburiy tebranishlardan keng foydalanamiz. Majburiy tebranishlar. Majburiy tebranishlarni hosil qilish uchun sistemani doimiy ravishda
majburlab tebrantirib turish kerak bo'ladi. Ya'ni sistemaga davriy ravishda ta'sir qiladigan kuch kerak bo'ladi. Masalan, matematik mayatnikni yoki pruzhinali mayatnikni tebranishini to'xtatmasligi uchun har safar uni ma'lum bir vaziyatda tebrantirib turishimiz kerak bo'ladi. Lekin ta'sir qiladigan tashqi kuchni shunday tanlashimiz kerakki, bu holatda sistemani harakat yo'nalishi bilan tashqi kuchning ta'sir yo'nalishi mos kelishi kerak. Aks holda, qarama-qarshi holatga kelganda esa biz tebranma harakatini to'xtatib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Bu holat xuddi pruzhinali mayatnikda ham sodir bo'ladi. Ya'ni u doimiy tebranib turishi uchun davriy ta'sir etadigan kuch zarur bo'lar ekan. Majburiy tebranishlarni kuzatish uchun quyidagicha qurilma yasab ko'rishdi. Ekranga e'tibor bering. Bu yerda pruzhinaga osilgan yukni ko'rib turibmiz. Pruzhinaga osilgan yuk esa 2 nomeri bilan nomerlangan sterjinga osilgandir. Sterjining o'rtasida yoysimon qismi bor. Har pruzhina aylantirilgan vaqtida, bu yerda sterjin aylantirilgan vaqtida yoysimon qismi goda do'nglikni hosil qiladi, goda esa botiqlikni. Buni aylantirish uchun bir nomeri bilan belgilangan dastani aylantirishimiz kerak bo'ladi. Mana shunday qilib tashqaridan dastani aylantirish natijasida pruzhinaga osilgan yukni muntazam ravishda tebrantirib harakatga keltirishimiz mumkin bo'ladi. Davriy kuch ta'sirida sodir bo'ladigan tebranishlar majburiy tebranishlar deyiladi. Majburiy tebranishlar esa so'nmas tebranishlardir. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, aylanuvchi dastaning chastotasi tebranma harakat qilayotgan jismning tebranish chastotasi bilan teng bo'lar ekan. Demak, majburiy tebranishda tebranishlar chastotasi majburlovchi kuchning chastotasiga teng bo'ladi. Rezonans hodisasi. Rezonans hodisasi, demak, bu yerda amplitudaga bog'liq bo'lgan hodisadir. Rezonans hodisasini yaxshilab tushunib olish uchun quyidagi tajribaga e'tibor qarataylik. Arqon tortilgan xonaga ikkita tutqich orasiga arqon tortildi va unga bir nechta yuklarni osib qo'yildi. Bu yerda 1 va 2 raqami bilan berilgan yuklarni osilgan iplarning uzunligi bir xilda, 3 va 2 niki esa turli xil uzunlikka ega ekanligini ko'rishimiz mumkin. Agar tashqi kuch ta'sirida bir raqami bilan belgilangan sistemani tebranma harakatga keltirsak, u holda bu tebranma harakat ip orqali keyingi jismlarga ham, tebranuvchi jismlarga ham uzatiladi va ularni tebranishi avvaliga biroz farq qiladi. Keyin esa ular ma'lum bir qoida asosida tebrana boshlaydi va e'tibor beradigan bo'lsak, uzunliklari bir xil bo'lgan va 1 va 4-chi sistema bir xil tebranayotganini, uzunliklari boshqa bo'lgan 2-chi va 3-chi sistema esa ulardan farqli ravishda tebranayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda 1 va 4 raqami bilan belgilangan sistema tebranishlari mos kelganligi uchun ular kuchli tebranayotganini guvohi bo'lamiz. Demak, tashqi kuchning chastotasi sistemaning xususiy tebranish chastotasiga tenglashgan vaqtida amplituda keskin ortib ketar ekan. Mana bu hodisa rezonans hodisasi deb ataladi. Amalda rezonans hodisasidan hayotda juda keng foydalaniladi. Masalan, olaylik, turli xil mexanizmlar, soatlar va dastgohlar, bularni tebranma harakatida rezonans hodisasidan foydalaniladi. Kelgusi yili elektromagnit tebranishlarni o'rganasiz. Bu yerda elektromagnit tebranishlar, ya'ni radioda, televideniyada va boshqa qurilmalarda aynan kanallarni bir-biriga ulash, ya'ni qaysi kanalga sozlashni rezonans hodisasi yordamida amalga oshirish mumkin bo'ladi. Bu yerda dastgohlar, rezonans hodisasi yoki mexanik tebranishlarni hayotda juda ko'p uchratishimiz mumkin bo'ladi. Ayniqsa dastgohlar ishlayotgan vaqtida ular tebranma harakat qilar ekan. Ularni tebranma harakati natijasida ma'lum bir ish bajaradi.
Bunday harakatlarni siz uyingizda ham kuzatishingiz mumkin. Masalan, tikuv mashinasining ignasi majburlovchi tebranish harakat qiladi. Ya'ni uni dastasi aylantirilgan vaqtida uni ignasi yuqoriga pastga tebranma harakat qilar ekan. Yoki beshik va belanchakni misol olaylik. Belanchakni tebratamiz. U esa ma'lum bir vaqt tebrangandan keyin esa to'xtaydi, ya'ni uning tebranishi so'nuvchi tebranish bo'ladi. Beshikni esa doimiy ravishda majburlab tebrantirishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerda beshikda hosil bo'ladigan tebranish majburiy tebranish hisoblanar ekan. Avto tebranishlar. Hozirgacha o'rgangan tebranma harakatda doimiy ravishda, ya'ni davriy ta'sir etuvchi tashqi kuch kerak bo'lar ekan. Majburlovchi kuch ta'sirida sodir bo'ladigan tebranishlar esa majburiy tebranishlar va ular so'nmaydigan tebranishlar deb ataladi. Lekin shunday sistemalar borki, mana bu yerda o'zining ichki manbai, energiya manbai hisobiga o'z-o'zidan tebranishlarni hosil qiladi. Ya'ni bir marotaba tashqi kuch ta'sirida, ya'ni turtki ta'sirida bundan keyingi tebranishlar esa o'z ichki manbai ta'sirida sodir bo'ladigan bunday tebranishlarni avto tebranishlar deyiladi. Avto tebranishlar sistemasiga juda ham ko'p misollar keltirishimiz mumkin. Masalan, inson va hayvonlarning yuraklari ham avto tebranuvchi sistema hisoblanar ekan. Agar siz ko'rgan bo'lsangiz, yurak ishdan to'xtab qolgan vaqtida uni massaj qilinadi, ya'ni unga turtki beriladi. Ma'lum bir turtki natijasida bu yurak qayta ishlab ketishi mumkin. Ya'ni bu yerda yurakni ishlashi uchun tashqi bir marotaba turtki yetar ekan va u avto tebranuvchi sistema bo'lganligi uchun bundan keyingi ishlashini o'zi davom ettirar ekan. Bu yerda mayatnikli soat tasvirlangan. Bu soat 19-asrda ishlab chiqilgan. Mayatniklik soatni mayatnikli deyilishiga sabab unda mayatnikda ishlashi natijasida soat harakat qilar ekan. Soatni mexanizmi shundan iboratki, bu yerda yuqoriga ko'tarilib qo'yiladigan toshlardan iborat. Mana bu e'tibor bersangiz, ikkita toshni ko'rish mumkin. Bu toshlar har kuni biri tepaga ko'tarib qo'yiladi. Mana bu toshlarni hosil bo'lgan tepaga ko'tarishdan hosil bo'lgan potensial energiya natijasida soat tebranma harakatini davom ettiradi. Lekin bu tebranma harakatda, ya'ni soatni toshlari tepaga ko'tarildi, lekin endi uni ishga tushirish uchun mayatnikni bir marotaba tebrantirib yuborish kerak bo'ladi. Bir marta tebrantirilgandan so'ng mayatniki bir necha soatlar davomida, asosan bir sutka davomida u tebranib turar ekan. Ya'ni bunda uning ichki energiya manbai yuqoriga ko'tarilgan toshning potensial energiyasidan iboratdir. Bunday soat 1657-yilda fransuz fiziki Huygens tomonidan ixtiro qilingan. Bu yerda rasmda Huygens yasagan mayatniklik soat tasvirlangandir. Mayatniklik soatdan tashqari oddiygina pruzhinali soatlar ham bor. Pruzhinali soatlarni pruzhinasini buraladi va u siqib qo'yiladi. Siqilgan pruzhinaning potensial energiyasi soatni ishga tushirar ekan. Mana bunday mexanizmlar avtotebranuvchi mexanizmlar deb ataladi. Avtotebranuvchi mexanizmlarni asosan 3 qismdan iboratdir. Ya'ni A tebranish sistemasi mavjud, ya'ni mayatniklik sistemada tebranuvchi sistema bu mayatniki hisoblanadi. B esa energiya manbai, energiya esa yuqoriga ko'tarilgan toshlardan yoki ba'zi soatlarda esa siqilgan pruzhinadan iboratdir va klapandan iborat. Klapan esa ana shu energiyani mayatnikka uzatib beruvchi oraliq qismi hisoblanar ekan. Mana shunday avtotebranuvchi sistemalardan birini kuzataylik. Bu yerda metronom berilgan. Bu metronomda ham avtotebranuvchi sistema bo'lib, bu yerda siqilgan pruzhinadan foydalaniladi. Yon tomonida buraladigan muruvati bor. Har safar energiyasi tugagan vaqtida muruvatini oxirigacha buralib, uni ichidagi pruzhina siqilgan holatga keltiriladi. Buni bir marta tebrantirib yuborish kerak bo'ladi. Keyin esa tebranma harakatini o'zi davom ettira boshlaydi.
Bu tebranma hareket malum bir vaxt geçe devam etip durar ekan. Mana bu sistema ham avto tebranuvchi sistema hisoblanadi. Har qanday tebranuvchi sistemalarda albatta biz hayotda foydalanamiz. Metronomdan esa asosan musiqa asboblarini sozlashda foydalaniladi. Majburiy tebranishlar, avtotebranishlarmi, bu qanday bo'lishidan qat'iy nazar albatta biz hayotda ulardan foydalana olishimiz kerak bo'ladi. Masalan, olaylik rezonans hodisasi. Biz uni albatta hisobga olishimiz kerak. Ba'zan u foyda keltirishi mumkin, ba'zida esa zarar keltirishi mumkin. Ba'zan osmonda samolyotlar juda past uchgan vaqtida deraza oynalari zirillaganini kuzatasiz. Agarda samolyotning tovushi bilan oynaning tebranishi bir-biriga mos kelib qolsa, ya'ni chastotalari to'g'ri kelib qolsa, u holda oyna juda ham katta siljish bilan tebrana boshlaydi va buni natijasida deraza oynalari sinib ham ketishi mumkin. Zilzila vaqtida yer silkinadi. Bu silkinish gorizontal va vertikal holatda bo'lishi mumkin. Silkinish sodir bo'lganda yer ustidagi imoratlar va boshqa moslamalar ham tebranma harakat qiladi. Buni natijasida agarda zilzila vaqtidagi rezonans, ya'ni bilan uyning binoning tebranish chastotalari mos kelsa, u holda bu bino rezonansga uchraydi va buzilib ketishi mumkin. Mana shunday hodisa Yaponiyada sodir bo'lgan va ko'prik avtomobillar harakat qiladigan betondan yasalgan mustahkam ko'prik zilzila vaqtida uni qulab tushgan. Bundan tashqari ko'priklar haqida gap ochdik. Bu yerda osma ko'priklar yoki yog'ochdan yasalgan har xil ko'priklar daryolarga quriladi. Mana shunday ko'priklarda ham rezonans hodisasini albatta hisobga olish kerak. 19-asrda Niva daryosiga qurilgan ko'prikdan askarlar marshirovka qilib o'ta boshlashdi. Ya'ni ular bir xil qadam tashlaydi. Bu vaqtda bir xil qadam tashlagan vaqtida ko'prik tebrana boshlagan. Ko'prikning tebranish chastotasi bilan askarlarning qadam tashlash chastotasi tenglashgan vaqtida rezonans sodir bo'ladi va buni natijasida ko'prik buzilib, askarlar bilan birgalikda u Niva daryosiga qulab tushgan. Mana shuning uchun hozirgi kunga qadar ko'priklar mustahkam betondan yasalgan bo'lsa ham, askarlarga umuman ko'prikdan marshirovka qilib, ya'ni bir xil qadam tashlab o'tish man etiladi. Demak, biz rezonans hodisasini hayotimizda albatta hisobga olishimiz kerak bo'lar ekan. Siz bilan bugun bir nechta hodisalarni o'rgandik. Ya'ni majburiy tebranishlar, avtotebranishlar va avtotebranishlar hosil qiluvchi sistemalarning ishlashi bilan tanishdik. Mustahkamlash uchun bir nechta test va masalalar ishlab ko'raylik. Birinchi test 95-bet. Tebranishlar amplitudasi 2 marta ortirilsa, uning davri qanday o'zgaradi? A javobi 2 marta ortadi, B 2 marta kamayadi, C 4 marta ortadi, D esa o'zgarmaydi. Tebranishlar davri amplitudaga bog'liq bo'lmaganligi uchun u holda to'g'ri javob D o'zgarmaydi deb yoziladi. 5-mashqning 3-masalasi. Nuqta garmonik tebranma harakat qiladi. Eng katta siljish A barobar 10 cm'ga teng. Eng katta siljish bo'lgandan keyin bu amplituda qiymati bo'ladi. Tezlikning eng katta qiymati V maksimal 20 cm taqsim sekundga teng. Tebranishning siklik chastotasi va nuqtaning maksimal tezlanishini toping. Berilgan A barobar 10 cm. Bu 0,1 metrga teng. V maksimal teng bo'ladi 20 cm taqsim sekund. Bu 0,2 metr taqsim sekundga. Topish kerak bo'ladi siklik chastota omegani va A maksimal tezlanishini. Formulasi V barobar A ko'paytirilgan omega kosinus argumentida omega t qo'shilgan fi 0 ga. Omega t qo'shilgan fi 0 kosinusni qiymati 1 bo'lgan vaqtida, ya'ni kosinus 1 ga teng bo'lgan vaqtida u eng katta maksimal tezlanish bilan harakat qiladi. U holda V maksimal barobar bo'ladi A amplituda ko'paytirilgan omegaga. Bu yerdan omegani topish uchun maksimal tezlanishni amplituda qiymatiga bo'lamiz.
A maksimalni topish uchun esa V maksimal kvadratni bo'linadi amplitudaning qiymatiga. Yechish. Omega barobar 0.2 metr taqsim sekund bo'linadi 0.1 metrga. Metrlar qisqarib ketadi. Bu teng bo'ladi 2 radian taqsim sekundga. A maksimalni topadigan bo'lsak, bu teng bo'ladi 0.2 metr taqsim sekund kvadratga oshiriladi. Chiqqan natija esa 0.1 metrga bo'linadi. Metr ram kvadratga oshadi, sekund ham kvadratga oshadi. Metrni kvadrati bilan maxrajdagi metr qisqaradi. U holda hosil bo'ladi 0.104 metr bo'linadi 0.1 sekund kvadratga. Bu teng bo'ladi 0.104 metr taqsim sekund kvadratga. Javobni yozib qo'ying. Omega barobar 2 radian taqsim sekundga, A maksimal esa 0.104 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'ldi. Bugungi mavzular va masalalar tushunarli bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Mavzuni o'qish va mavzuga doir savollarga javob yozish. Darslikda 89-chi va 90-chi betlar. Ikkinchi topshiriq 5-chi mashqning 4-chi masalasini yechish. Topshiriqlar tushunarli bo'lsa, shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr. Bonjour à tous et bonjour à toutes. Chers mes élèves, chers mes apprenants, comment allez-vous? J'espère que vous avez bien et vous avez fait tous les devoirs à la maison. Si vous êtes prêts, nous allons commencer notre leçon d'aujourd'hui. C'est le thème de la leçon d'aujourd'hui, carte mentale. Tout d'abord, nous allons travailler avec vous le devoir à la maison. Il faut lire le texte suivant sur demande d'emploi et remplacer les lacunes par des mots ci-dessous. Impression, suggestion, curriculum vitae, précise, demande d'emploi. Et voilà la solution. Lorsque vous postulez pour un poste, vous devez remplir une demande d'emploi. On peut vous demander de compléter une demande d'emploi malgré que vous avez déjà envoyé curriculum vitae et lettre de motivation. De cette façon, l'employeur aura un dossier sur votre personnalité et votre expérience professionnelle. Il est important que votre formule de demande soit complète, correcte, sans aucune erreur. Est précise. Voici les informations, les conseils et les suggestions pour remplir une demande d'emploi pour que votre formulaire de demande fasse une bonne impression à l'employeur. Peu importe si vous remplissez une demande d'emploi en ligne ou demandez en personne, vous devez préparer en avance toutes les informations nécessaires avant de vous présenter à un poste d'emploi. Et maintenant, nous allons présenter le plan de notre leçon. D'accord, premier, qui est l'auteur de cette carte mentale? Qu'est-ce qu'elle présente? Deuxième, faites attention aux images avec les mots. Est-ce que vous connaissez bien ces mots? Dites quels sont les mots que vous ne connaissez pas. Troisième, expliquez la structure de cette carte. Et regardez la photo, apprenez bien cette carte mentale et faites attention sur cette photo. Qui est l'auteur de cette carte mentale? Qu'est-ce qu'elle représente? L'auteur de cette carte mentale est Howard Gardner. Faites attention aux images avec les mots. Est-ce que vous connaissez bien les mots? Dites quels sont les mots que vous ne connaissez pas. Je connais ces mots. Donc,
intrapersonnel, naturaliste, intrapersonnel, interpersonnel, musical, logique mathématique, visuel spatial, linguistique et kinesthésique. Expliquez la structure de cette carte. La structure comprend 8 cartes mentales qui se composent de type des intelligences multiples. Howard Earl Gardner naît en 1943 à Scranton, est un psychologue du développement américain, père de la théorie des intelligences multiples. Ses travaux se répercutent notamment dans le milieu scolaire, qui selon Howard Gardner devrait être le lieu privilégié du développement de toutes les formes d'intelligence. Voilà, ce sont les informations et la biographie de Howard Gardner. Lisez le document sonore, trouvez le nombre des intelligences, ce sont lesquelles? Parmi les nombreuses grilles d'intelligence qui ont été élaborées, la théorie des intelligences multiples, Howard Gardner a le mérite d'être particulièrement simple à comprendre, à pratique, à utiliser dans une quelconque situation d'apprentissage. Selon Gardner, on peut distinguer 8 intelligences, mais à présent on parle de 4 intelligences, on va parler d'autres. En plus, 4 intelligences à la leçon prochaine. Intelligence verbale, linguistique. C'est la capacité à être sensible aux structures linguistiques sous toutes ses formes. On reconnaît particulièrement cette intelligence chez quelqu'un qui aime lire, qui parle facilement, aime raconter des histoires et aime en entendre, qui aime les jeux avec des mots. Mots croisés, Scrabble, etc. Les jeux de mots, les calembours. La plupart des systèmes d'enseignement reconnaissent cette intelligence. Si elle n'était pas suffisamment développée, on est facilement en échec scolaire. Maintenant, nous allons travailler avec le vocabulaire. Ce sont les mots nouveaux de ce texte. Tâchez d'écrire sur vos cahiers de vocabulaire et faites des phrases avec ces mots. Donc, les mots, le mérite, quelconque, particulièrement et distingué. Intelligence visuelle et spatiale. C'est la capacité à créer des images mentales et à percevoir le monde visible avec précision dans ces 3 dimensions. On reconnaît particulièrement cette intelligence chez lui qui a un bon sens de l'orientation. Chez ceux qui créent facilement des images mentales. Ceux qui aiment l'art sous toutes ses formes, ceux qui lisent facilement les cartes, ceux qui aiment les puzzles, ceux qui se souviennent avec les images, ceux qui ont un bon sens des couleurs, ceux qui ont besoin d'un dessin pour comprendre, etc. Maintenant, nous allons parler de l'intelligence musicale ou bien rythmique. C'est la capacité à être sensible aux structures rythmiques et musicales. On reconnaît particulièrement cette intelligence chez quelqu'un qui fredonne souvent, bat du pied, chante, se met à danser sur le moindre rythme. Chez ceux qui sont sensibles au pouvoir émotionnel de la musique, de son des voix
et à leur rythme. À ceux qui saisissent facilement les accents d'une langue étrangère. Et voilà le vocabulaire de ce texte. Percevoir, dimension, fredonner et saisir. Intelligence logique, mathématique. C'est la capacité à raisonner, à calculer, à tenir un raisonnement logique, à ordonner le monde, à compter. On reconnaît particulièrement cette intelligence chez quelqu'un qui aime résoudre des problèmes, chez ceux qui veulent des raisons à tout, veulent des relations de cause à effet. C'est ceux qui préfèrent la prise de notes linéaires, etc. Voilà le vocabulaire de ce texte. La capacité, raisonner, en effet, et linéaire. Tâchez d'écrire ces mots sur vos cahiers vocabulaire et faites des phrases. Combien de personnes voyez-vous sur cette image? Qu'est-ce que voyez-vous dans le bulle? Et à quoi l'enseignant pense-t-il? Qu'en pensez-vous? Et voilà la solution. Je vois 6 personnes. Dans le bulle, on voit les capacités des élèves d'après les intelligences multiples. L'enseignant pense à ses élèves, à leur perception. Maintenant, nous allons en activité. Nous allons travailler avec vous sur une activité, c'est vrai ou faux. Selon Gerd Wagner, on peut distinguer cette intelligence. Qu'en pensez-vous? C'est vrai ou faux? Oui, vous avez bien, c'est faux. La théorie des intelligences multiples est élaborée par Howard Gardner. Oui, c'est vrai. Cette théorie est très difficile pour comprendre et pratiquer à utiliser dans une quelconque situation d'apprentissage. C'est faux. La plupart des systèmes d'enseignement reconnaissent l'intelligence verbale. Oui, c'est vrai. L'intelligence linguistique, c'est la capacité à créer des images mentales. C'est faux. Intelligence musicale, c'est la capacité d'être sensible aux structures rythmiques et musicales. Vrai. L'intelligence logique, c'est la capacité à calculer, à compter et à ordonner le monde. Oui, c'est vrai. On peut rencontrer l'intelligence visuelle chez celui qui a un bon sens. Oui, en ce cas, c'est vrai. On peut rencontrer l'intelligence logique chez quelqu'un qui aime lire et qui parle facilement. C'est faux. On peut rencontrer l'intelligence musicale chez ceux qui préfèrent la prise de musicale. Oui, c'est faux. Et voilà, il faut expliquer ce document. Pourquoi les intelligences multiples se divisent-ils en deux, gauche et droite? Faites attention sur cette image et donnez vos idées et discutez avec vos professeurs de français. Les intelligences multiples ont été élaborées par Howard Gardner après les capacités des hommes. Celles-ci sont métionnées dans le cerveau de l'homme qui a 2 hémisphères, droit et gauche. Il faut associer les types intelligence avec ces images. C'est de voir sur la page 94 et nous allons commencer à faire cette activité avec vous. Intelligence musicale ou bien rythmique. Chers mes élèves, chers mes apprenants, c'est le devoir pour vous. Il faut faire cette activité et vous pouvez envoyer sur
pour vos professeurs de français et vous pouvez discuter avec eux. Chers mes apprenants, chers mes élèves, voilà, la leçon d'aujourd'hui est finie. Merci pour votre attention. Au revoir, à la prochaine fois. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun siz bilan o'tgan darsimizning davomi hisoblangan Padarkush dramasi va uning matni ustida birgalikda ishlaymiz. Aziz o'quvchilar, o'tgan darsimizda siz bilan Mahmudxo'ja Behbudiyning Padarkush dramasini 3 parda, 4 manzaradan iborat birinchi o'zbek milliy dramasi deb e'tirof etgan edik. Voqealar rivoji esa albatta yodingizda bo'lishi kerak. Boy, Domla, Ziyoli uchrashuvi shu bilan birga Toshmurodning do'stlari bilan uyga qiladigan o'g'irlik rejasi. Keling, voqealarni birgalikda o'qib davom ettiramiz. 3-parda voqealar rivoji shunday boshlanadi. Aziz o'quvchim, ba'zi o'rinda kitob bilan ishlamasdan mavzuni aniq yoritishning iloji yo'q. Shunday ekan, keling qo'limizga 10-sinf adabiyotning 2-qismini olamiz va birgalikda o'qishni boshlaymiz. 3-parda voqealar rivoji shunday boshlanadi. Odat bo'yicha boy yotar, karavat ustida uyquda. Uni bir tarafga sanduq, Toshmurod bir eshikdan ohistalik ila kirar. Bu taraf u tarafga qarab boshqa bir eshikni ochar va bir chetga turar. Tangri qo'l kirar. Tangri qo'l Toshmurodning do'sti. Qo'lida kalit va temir asbob, beliga pichoq, sandiq tarafga borib kalit solar. Sandiq ochilmas. Toshmurodga qaradir. Ishora ila maslahat soladir. Toshmurod sandiqni temir asbob ila sindirmoqqa amr beradi. Guvohi bo'lganingizdek, Toshmurod o'z uyiga o'g'irlikni rejalashtirish bilan bir qatorda do'stiga hattoki sandiqni otasining boyligiga birgalikda hujum qilish rejasini ham o'rgatib turibdi. Tangriqul temir asbob ila sandiqni sindirar. Sandiqni ovozi ila boy uyg'onur. Boy cho'chib turar, kaltakni olib voy voy deb Tangriqulga yugurar. Toshmurod kaltakni kelib tashlar. Demak, o'z otasining qo'lidan kaltakni olib uni Tangriqulga tutadi. Tangriqul pichoq ila boyni qo'ltig'iga uradi. Boy "Voh jonim!" deya pitirlaydi, xirillaydi. Tangriqul sandiqdan tanga xaltasini ko'tarar, pichoq va temir asbobni o'ziga berkitar. Tashqaridan bir necha odam tovushi eshitilar. "Nima gap? Birov dod deydi." Bir erkak ila boy xotin kirarlar. Tangriqul ila Toshmurodni ko'rarlar. Tangriqul: "Toshmurod, ot!" Toshmurod havoga to'pponcha otar va hozir kishilarga siloh, ya'ni qurol ko'rsatib qochadi. 3-parda voqealari mana shunday boshlanadi. Aziz o'quvchim, guvohi bo'lganingizdek, o'z qo'li bilan bo'lmasa-da, do'stining qo'li orqali otasining qotiliga aylangan Toshmurod. 3-parda voqealari shunday boshlandi. Boyvachcha. Demak, ushbu o'rinda biz Toshmurodning onasini nazarda tutamiz. Albatta, ijodkor ham. Boy butcha. Voy zolim dastidan, bu qanday kun edi, voy dod. Hey juvonmak Toshmurod, koshki chechakda ketsayding. Voy Padarkush Toshmurod, voy dod. Ushbu o'rinda onasi hattoki o'g'li Toshmurodning otasiga suiqasd qilganiga guvoh bo'lganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ha. O'tgan pardalarni o'qish davomida biz siz bilan Domla hamda Ziyolining boyga bergan maslahatlariga quloq solmaganini va uning ayanchli taqdiri shu yo'lga boshlaganiga guvoh bo'lamiz. Padarkush dramasi va undagi Domla obrazi. Sahnaga Domla chiqib keladi. Albatta, boybutchaga, ya'ni Toshmurodning onasiga shunday dalda beradi. Onajon, sizga sabrdan boshqa chora yo'q. Bu badbaxtlik va musibatga sabab jaholat va nodonlikdir. Bema'nilik va tarbiyasizlikdir. Uyingizni nodonlik buzdi.
O'g'lingizni beilimlik Sibirga yuboradi. Bolangizni otasi o'qitmadi, oxiri baloga uchradi. Yomon rafiqlar yo'ldan chiqardilarki, qurboni jaholat bo'ldingiz. Padarkush dramasidagi Domla obrazi aynan o'z davrida kam bo'lgan, ammo o'z dinining ustasi, mukammal ilm egasi edi. Behbudiy shunday ta'riflagan edi. Domla, boyingizda nasihatga quloq solmadi va oxiri ushbu yomon hodisa paydo bo'ldi. Endi sizga ochig'i sabrdan boshqa iloj yo'qdir, onajon. Alloh sizga sabr bersin. Shu o'rinda Toshmurodning onasi Boybutcha shunday deydi. Dot voy bolam, voy boyim, ikkisidan ham ayrildim. Erimni mozorga, bolamni Sibirga yuborarlar. Albatta, bularning barchasi ilmsizlik va tarbiyasizlik natijasidir. Ziyoli. Padarkush dramasi orqali Behbudiy o'zi aytmoqchi bo'lgan fikrlarni, xalqiga yetkazmoqchi bo'lganlarini, yurtidagilarni, yurtdoshlarini chorlamoqchi bo'lgan fikrlarni Domla hamda Ziyoli obrazlari orqali fikr bilan namoyish etgan. Jumladan Ziyolining so'zlariga e'tiborimizni qaratamiz. Oh, haqiqatdan boyni o'ldirgan va bu yigitlarni abadiy azobga giriftor qilgan beilimlikdir. Bizlarni xonavayron, bachagiryon va bevatan va bandi qilgan tarbiyasizlik va jaholatdir. Dunyoga taraqqiy qilgan xalq ilm vositasi ila taraqqiy qiladi. Asir va zabun bo'lganlar beilimlikdan bu ishlarni yo'q bo'lmog'iga o'qimoq va o'qitmoqdan boshqa iloj yo'qdir. Ha, asr boshida bong urgan jadidchilarning asl maqsadi va harakati ham xalqni yoppasiga ilmli qilishni maqsad qilgan edi. Ziyoli aynan ushbu fikrlarni so'zlari orqali ifoda etmoqda. Aziz o'quvchim, yuqoridagi fikrlardan guvohi bo'lganimizdek, so'zlarda ba'zi bugungi kunda ishlatilmaydigan yoki bir muncha o'zgarishga duch kelganlarni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi va biz buni albatta lug'at asosida ishlab yana bir bor mustahkamlaymiz. Mumtoz adabiyot yoki 10-asr adabiyotini o'rganish davomida lug'atlar tashkil qilganimiz, ularni o'rganganimiz albatta o'rinli, ammo sizda savol tug'ilishi tabiiy. 20-asr boshida ham so'zlashuv uslubimizda farqli jihatlar bo'lganmi? Albatta bo'lgan. Ijtimoiy hayotning taraqqiy etishi davomida adabiy tilning mukammallashuvi jarayonida biz aynan o'zgarishlarga duch kelamiz. Ba'zi o'rinlarda so'zlar boshqa so'zlar bilan ifoda etilganiga va ba'zi o'rinlarda esa ulardagi tovush o'zgarishiga guvoh bo'lamiz. Ammo mazmun o'zini yo'qotmagan. Keling birgalikda lug'atlar ustida ishlaymiz. Demak, mundan, bundan ko'rsatish olmoshi. Yoyinki, yoki albatta bu yordamchi so'z ekanligini bilasiz. Nedur, nima, so'roq olmoshi. Shuldur, shudir, ko'rsatish olmoshi. Narsa, o'z davrida 20-asr boshlarida nimarsa deya talaffuz etilgan va u bugungi kundagi narsa so'zining ma'nosini beradi. Nafi foydasi. Bugungi kunda har ikkalasini bir o'rinda yoki alohida ko'rinishlarda uchratishimiz mumkin. Ammo o'z davrida nafi sifatida qo'llanilgan so'z bugungi kundagi foyda ma'nosini beruvchi so'z bilan ma'nodoshdir. Farangiston, Fransiya. Yodingizda bo'lsa, ziyoli farzandlarni xorij mamlakatlarida o'qitish qanchalik foydali, yurt taraqqiyoti uchun muhim ekanligini ta'kidlab, bir qancha davlatlarning nomini sanagan edi. O'sha davlatlardan biri Farangiston, bugungi kundagi Fransiya davlati. Rafiq, bu o'rinda do'st. Albatta, bugungi kunda rafiq so'zi adabiyotlarda qo'llaniladi, ammo muomalada do'st so'zini ko'rishimiz mumkin bo'ladi.
Yota turgan, yota digan, siloh bugungi kundagi ma'nosi qurol yaroq ma'nosida. O'lturar, o'tirar. Ila bilan. Adabiyotimizning nazmiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, biz bilan yordamchi so'zini ko'p hollarda ila tarzda qisqarganini ko'rishimiz mumkin. Demak, ila asr boshida, ya'ni 20-asr boshida bilan ma'nosini bergan va bugungi kunda badiiy adabiyotda ham o'zining qo'llanilishini saqlab qolgan so'zlardan. Yetkurilsa, bugungi kunda yetkazilsa tarzda qo'llaniladi. Doril funun, oliygohlar, oliy o'quv yurtlarini nazarda tutilgan. Ani, uni ko'rsatish olmoshi. Demak, guvohi bo'lganimizdek, aziz o'quvchilar, bir qancha lug'atlar ustida ishlashimiz mumkin. Hurmatli o'quvchilar, agar Padarkosh dramasini e'tibor bilan o'qib chiqsangiz, uning tarkibida bugun biz uchratmagan yana ba'zi bir o'zgarishlarga duch kelgan so'zlarga guvoh bo'lishimiz mumkin. Albatta, bunda sizdan e'tibor va qunt talab qilinadi. Demak, aziz o'quvchim, bugungi mavzuni, ya'ni Mahmudxo'ja Behbudiyning Padarkosh dramasini mustahkamlash qismiga ham yetib keldik. Voqealar rivoji siz uchun tanish. Demak, Toshmurod ilmsizlik va tarbiyasizlik natijasida albatta bu o'rinda boyning ham hissasi bor, chunki farzand tarbiyasida ota-onaning roli nihoyatda katta. Toshmurod fojiali taqdirga yuz tutdi. Demak, umrining qolgan qismini u Sibirda azob va qiynoqda o'tkazadi. Nima uchun? Albatta topdingiz. Ilmsizlik va tarbiyasizligi uchun. Bugungi kun uchun ham dolzarb bo'lgan mavzu. Keling, darsimizni mustahkamlash uchun aynan shunday purma'no hikmatli so'zlarni birgalikda o'qiymiz. Uyingizni nodonlik buzdi. O'g'lingizni beilmlik Sibirga yuboradi. Bolangizni otasi o'qitmadi, oxiri baloga uchradi. Yomon rafiqlar yo'ldan chiqardilarki, qurboni jaholat bo'ldingiz. Ushbu so'zlar dramada qaysi qahramon tilidan aytilgan? Albatta, sizda ikkita to'g'ri javob bor. U domlami yoki ziyoli obrazimi? Demak, o'ylash uchun vaqt ketdi, chunki har ikkala qahramon ham boy uchun yetarli samara beradigan maslahatlar bergan edi. Topdingizmi? Barakalla. Keling, javobga yuzlanamiz. Demak, ushbu so'zlarni muallifi dramamizda domla edi. Ha, aziz o'quvchim, yodingizda saqlab qolasiz degan umiddaman. Hatto bugungi kunda ham ilmsizlik yoki biror bir kasbni etagidan tutmaslik qanday fojiaga olib kelishi asardan ma'lum. Aziz o'quvchilarim, mustaqil bajarish uchun beriladigan topshiriqqa ham yetib keldik. Keling, birgalikda topshiriqlarga e'tiborimizni qaratamiz. Behbudiyning Padarkosh dramasini o'qib, bugungi kun voqea hodisalari bilan bog'lab izohlashga tayyorlaning. Nima deb o'ylaysiz? Behbudiyning Padarkosh dramasi mavzu jihatdan eskirganmi? Albatta yo'q. Shunday ekan, bugungi kun bilan solishtirish imkoniyati 21-asr o'quvchilarida bor. Sizga shunday imkoniyatni taqdim etamiz. Keyingi darslargacha bugungi kun bilan Padarkosh dramasining voqealarini solishtirishga tayyorlaning. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi 10-sinflar uchun biologiya darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzu genetika va inson salomatligi, odam genetikasini o'rganish usullari. O'tgan darsda sizlarga topshiriq berilgan edi. Mana shu topshiriqlarni tekshirib olamiz. Birinchi savol, ya'ni xromosoma sonining o'zgarishi bilan sodir bo'ladigan mutatsiyalar gen mutatsiyalar deyiladi. Yo'q. Nima? Chunki xromosoma sonining o'zgarishi bilan boradigan mutatsiyalar xromosoma mutatsiyalari deb nomlanadi. Bu noto'g'ri javob. Chapaqaylik retsessiv belgi. Ha. Genetika irsiyat va o'zgaruvchanlikni o'rganadi. Ha. Modifikatsion o'zgaruvchanlikni Defriz o'rgangan. Yo'q.
Çünkü mutasyon özgaruvchanlikni defriz o'rgangan. Duplikatsiya xromosoma ayrim qismlarining ortishi. Ha. Monosamiyada xromosomalar bittaga ortadi. Yo'q, chunki monosamiya xromosoma sonining bittaga kamayishi bilan ifodalanadi. Keyingi berilgan topshiriqda o'zgaruvchanlik turlari berilgan va so'roq belgisi qo'yilgan joylarga to'g'ri javobni qo'yish kerak edi. Genotipik o'zgaruvchanlik irsiyatning o'zgarishi bilan bog'liq bo'lgan o'zgaruvchanlik bo'lib, 3 guruhga bo'linadi. Ular rekombinativ, mutatsion hamda kombinativ o'zgaruvchanlik hisoblanadi. İkinci jadvalimizda esa birinchi so'roq o'rniga fenotipik o'zgaruvchanlik, ya'ni fenotipik o'zgaruvchanlik tashqi muhitga bog'liq va 2 guruhga bo'linadi. 10 ta genetik hamda modifikatsion o'zgaruvchanlik. Keyingi topshiriqimizda esa xrizantema gullari berilgan. Birinchi rasmimizda 2N, ya'ni diploid naborli, ikkinchi rasmimizda 6N naborli xrizantema berilgan va bu qanday hodisa deb so'ralgan edi va bu hodisa avtopoliploidiyani tashkil etadi. Chunki poliploidiya bu xromosomalar sonining karrali ortishi. Bugungi dars rejamiz bo'yicha odam genetikasini o'rganish metodlaridan shajara metodi, sitogenetik metod, egizaklar metodi, immunologik metod, biokimyoviy metod hamda populyatsion statistik metodlarni ko'rib chiqamiz. Shajara metodida turli xil simvollardan foydalaniladi. Masalan, to'rtburchak belgisi bu erkak, doira belgisi ayol, ularning o'rtasida chiziq tortilgani esa bu nikohni bildiradi. Olchiga o'xshash belgilar qo'yilsa, bu demak bir tuxumdan rivojlangan egizaklar, iki tuxumdan rivojlangan egizaklar va bu ifodada oila berilgan, demak erkak, ayol va ularni farzandlari birinchisi qiz hamda ikkita o'g'il. O'zaro bu qiz va o'g'illar sipslar deb nomlanadi. O'rganilayotgan organizm esa proband deyiladi. Darsligimizda quyidagicha simvollar ifodalangan. Demak, mana to'rtburchak erkak, doira ayol, ularning o'rtasidagi chiziq nikoh, o'rganilayotgan organizm tegiga strelka qo'yiladi. U proband deb nomlanadi. Ota-ona farzandlari raqamlar bilan berilgan nechinchi farzand ekanligini bildiradi. Bir tuxumdan rivojlanadigan egizaklar o'zaro bitta chiziq bilan tushib o'rtasidan birlashtiriladi. Ikkinchi holatda har xil tuxumdan rivojlanadigan egizaklar getrizigotalar va o'rganilayotgan belgiga ega shaxslar. Keyingi metodimiz bu shajara metodi hisoblanadi. Shajara metodida genealogik metod deb ham ataladi. Bunda organizmning avlodlari o'rganiladi. Ma'lum bir belgi xususiyatga ega bo'lsa, uni rang bilan bo'yab ko'rsatishimiz mumkin. Bu yerda shu shajara metodi odamlarni avlodi berilgan, u bo'yicha belgini irsiylanishini aniqlash mumkin. Berilgan rasmda demak, o'sha o'rganilayotgan belgi dominant belgi ekanligi va u har bitta avlodda takrorlanayotganligini ko'rishimiz mumkin. Keyingi belgida bu gemofiliya belgisi pastida yozib qo'yilgan. Ma'lumki, bu retisiv belgi ekanligi va asosan o'g'illarda uchrashini rasmdan ko'rishimiz mumkin. Keyingi usulimiz bu sitogenetik usul. Sitogenetik usul yordamida odamdan o'sha qoni tekshiriladi. Buning uchun, demak, 10 ml qon olinib, u sentrifuga qilinadi. Sentrifuga qilganimizda qon shakli elementlari probirka tubiga cho'kadi va uni maxsus oziqa muhitida o'stirib, leykotsitlari ajratib olinadi va uni bo'linib ko'payish davrida aynan mitoz metafazasida rasmga olinadi va xromosomalari o'rganiladi. Sitogenetik metodda o'sha rasmga olingan xromosomalar tartib bilan joylashtirib chiqiladi. Ma'lumki, odamda 23 juft xromosoma mavjud va ularni oxirgilari jinsiy xromosomalar deb ataladi va bu xromosomalar farzandni qiz yoki o'g'il bo'lishini aniqlashda yordam beradi. Shu bilan birgalikda xromosomalarning joylashuvini o'rganish asosida ularda qandaydir o'zgarish bormi, kasallik belgilari kuzatiladimi, yo'qmi, embrionlik davrida ham bu jarayonni aniqlash mumkin bo'ladi. Sitogenetik usul yordamida masalan, shu Down sindromini aniqlash mumkin.
Çünkü genetik metod o'tkazilganda 21 xromosomaning bittaga ortib ketishi tufayli Down sindromli farzand tug'ilishi mumkin. Keyingisi egizaklar metodi. Egizaklar metodida egizaklardan foydalaniladi. Ma'lumki egizaklar 2 xil, monozigotali va dizigotali egizaklarga bo'linadi. Agar bitta tuxum hujayra bitta spermatozoid bilan urug'lanib, keyinchalik zigota 2 ga bo'linib ketib, ulardan egizaklar rivojlansa, ular bir tuxumdan rivojlangan yoki monozigotali egizaklar deb ataladi. Ular bir-biriga 90%ga o'xshaydi. Agar tuxum hujayralar alohida-alohida spermatozoid bilan urug'lanib, bir vaqtda rivojlansa embrion, ular dizigotali egizaklar deb ataladi. Ular xuddi aka-uka yoki opa-singillardek bir-biriga o'xshaydi, lekin aynan bo'lmaydi. Monozigotalida bir jinsli, dizigotalida bir jinsli yoki ikki xil jinsli bo'lishi ham mumkin. Egizaklar metodi yordamida mana birinchi xil holatda monozigotali, ikkinchi xil holatda dizigotali egizaklar berilgan. Mana shu egizaklarda biror bir belgi yoki xususiyat ota-onadan o'tganmi yoki bo'lmasam tashqi muhit ta'sirida orttiriladimi? Shu jarayonlarni o'rganishda egizaklar metodidan keng qo'llaniladi. Keyingisi immunologik metod. Immunologik metod yordamida o'sha qon guruhlari rezus omilini isilanishini o'rganish mumkin. Bu tadqiqotlar tufayli rezus muammo tufayli homila nobud bo'lishini oldini olish, organ va to'qimalarni transplantatsiyasida keng foydalaniladi. Chunki o'sha qon guruhlari mos kelgandagina yoki rezus omil mos kelgandagina o'sha farzandli bo'lish yoki bo'lmasam organlarni ko'chirib o'tkazish imkoniyati bo'ladi. Shu bilan birga o'sha immunologik metod yordamida bemor qonidagi antitana yoki antigen turiga ko'ra kasallikni aniqlash mumkin hamda turli allergik kasalliklarda o'sha allergiya chaqiruvchi manbani aniqlash mumkin. Bunda o'sha ma'lum bir antigen odam organizmiga yuboriladi va unda beradigan reaksiyasiga ko'ra o'sha moddaga nisbatan allergiyasi bor yoki yo'qligi aniqlanadi. Immunologik metodda o'sha limfotsit hujayralaridan foydalanadi. Odatda limfotsit hujayralari organizm kasallangandan keyin 30 kun davomida hosil bo'ladi va antigenga qarshi antitana ishlab chiqarilsa, bu jarayon immun reaksiyalari deb nomlanadi. Keyingi usulimiz bu biokimyoviy usul. Biokimyoviy usul yordamida moddalar almashinuvidagi o'zgarishlarni aniqlash mumkin hamda kasalliklarni irsiyatga bog'liqligini tekshirish va uni oldini olish mumkin bo'ladi. Biokimyoviy usuldan foydalanib, qandli diabet, keyin fenilketonuriya, sistonuriya kabi kasalliklar aniqlanadi. Aynan o'sha moddalar almashuvini buzilishi bilan boradigan kasalliklarni tekshirishda biokimyoviy usul qo'l keladi. Bu metoddan hattoki qadimda mashhur olimimiz Ibn Sino ham foydalangan. Ya'ni o'sha qandli diabetga uchragan odamni siydigini oftobga qo'yilgan vaqtda unga asalarilar uchib kelsa, demak, unda qandli diabet borligi tashxisi qo'yilgan. Hozirgi kunda bu jarayonlar kimyoviy yo'llar bilan aniqlanadi. Keyingi usulimiz bu populyatsion statistik usul. Bu usul yordamida o'sha Hardy-Weinberg qonuni muhim ahamiyatga ega. Hardy-Weinberg biologik qonuniyatlarni matematik usullar bilan ifodalagan. Ma'lumki, digitrizigot organizm chachitirilganda 3 xildagi genotiplar hosil bo'ladi. Bular gomozigota dominant, 2ta getrizigotali va retesiv gomozigota organizmlar hosil bo'ladi. Agar A harfini P harfi bilan, kichik A harfini Q harfi bilan almashtirsak, quyidagi matematik ifoda hosil bo'ladi. P kvadrat qo'shuv 2PQ qo'shuv Q kvadrat. Ularning yig'indisi 1 ga teng. Shunda P ni Q ga yig'indisi 1 ni beradi. Bu yerda P dominant genlar chastotasi, Q retsessiv belgilar chastotasi, P kvadrat gomozigota dominant organizmlar, 2PQ getrozigota organizmlar, Q kvadrat esa gomozigota retsessiv organizmlar hisoblanadi. Populyatsion statistik usulini qo'llash orqali
organizmlarni o'sha kasallanish darajasi va xalq o'rtasida uni uchrash chastotasini aniqlash mumkin. Masalan, albinizm kasalligi 10 mingta odamdan bittasida uchraydi deyish uchun u hisob-kitob, mana shunday Hardy-Weinberg qonuniga ko'ra hisob-kitob qilish asosida bu hodisani to'liq o'rganish mumkin bo'ladi va uni uchrash chastotasini aniq aytib berish mumkin. O'tilgan mavzu bo'yicha quyidagi mustaqil topshiriqlarni bajarishingiz kerak bo'ladi. Bunda rasmda berilgan qizlarni, ya'ni egizaklarni dominant va retsessiv belgilarini aniqlang va ularni daftaringizga yozib oling. Keyingi topshiriqimizda genealogik usul yordamini qo'llagan holatda o'z avlodingiz shajarasini tuzing. Bunda siz belgilarni aniqlab oldingiz, ya'ni to'rtburchak bo'lsa bu erkak, doira shaklida bu ayol. Shu tariqa o'zingizni shajarangizni tuzasiz va o'zingiz qayerda ekanligingizni strelka bilan belgilab qo'yasiz. Shu tariqa nechta avlodni bilishingizni ham aniqlab olishingiz mumkin. Bunda ota-onangiz, buva-buvalaringiz maslahatidan ham foydalanishingizni tavsiya etaman. Shu bilan birgalikda darsligimizdagi 24-paragraf 110-115-sahifalardagi mavzuni o'qish topshirig'i beriladi. Shu bilan bugungi darsimiz yakuniga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.